Ambulatoriyaga admin qiyin keladi. Ya tomda buchoy paydo bo'lib qolyapti, qo'shni chekib otyaptimi deymanda. Qattu ye, qattu ye. Ya o'zimiz tarafdan tushyaptimi bu cho'k? O'g'il bola qalaysiz? Yaxshi dada. Shu sigaret chekaman, tomoqlarim balg'am bo'lib ketaveryapti-da, nima qilsam bo'ladi? Sigaret almashtiring. Hozir bunday qirsilab chakadiganlar bor, shunaqadan chaking. Ha. Tomda tursam buchoq ko'payib ketibdi. Bunday qarasam siz chekyapsiz. Hijolat oldim, meni o'g'lim emas dedim, yoqalarimni tishlab g'alati bo'ldim. Bunday qarasam quyib qo'yganda sizda jinni. O'g'il bola keling, jazo turlari. Bu Kaltak X Max deyiladi, ajoyib jazo turlari. Bu Qalampir Pro. Undan ham zo'rlari bor. Mana Vazelin Kalish, ya'ni Vazelin Kalish Pro Max. Qaysi birini tanlaysiz o'g'il bola? Dada, kechiring, boshqa qaytib chakmayman. Agar yana bir marta chekadigan bo'lsang, ko'rinmadimi? Keyingi safar ko'rinadi. Bormasin o'g'il bola. Qo'rqitdingiz dada, sigaret chekmayapman. Sigaret chekmayapsan, meni yosh bola qilyapsan, yosh bola ko'ryapsan, machishki ko'rib yuboryapsan, to'g'rimi? Sigaret tashlab nosga o'tdingmi? Hayvon ichingga tuflamay o'lgur. Ha? Tez aytish aytaman. Tuti tagida itni rasmi dechi. Tuti tagida itni rasmi. Ha, ketdik. Fireball.